Dildora Jumanovani uchrashuv barcha super bo'ldi. Mazza qildim. Hammaga rahmat. Assalomu alaykum. Mani ismim Saida. Bugun Dildora Jumanova bilan alohida yig'ilish bo'ldi. Juda ham chiroyli podkastlar bo'ldi. Katta insight oldik. Hayotiy tajribalari bilan biz bilan bo'lishdilar. Bilmaganlarimizni o'rnini to'ldirib oldik. Rahmat. Assalomu alaykum. Mani ismim Lavhala. Dildora Jumanovani shogirdlarman. Kursida o'qiyapman. Maqsadlarga yetishish yo'lida. Xudo xohlasa, hamma maqsadlarimga yetaman. Sizga ham taklif qilaman o'qishga. Bugungi kurslardan, bugungi o'tirishimizdan katta insight oldim. Rahmat.